Shu kecha kunduzda актуальный mana shu xaltachalarimiz bo'lyapti. Shu elektro rangi juda tez tugab qoladi. Mana kecha kechqurun yangi partiya kelgandi, bugun ertalab yana videocha qilib qo'yyapman. Mana bu lama velurda, lama velurda mana shunaqa astarlari, astarlarini rangi chiqmaydigan, oddiy qoqmada qilingan. Shu oddiy qoqmasi hozirgi yaxshi спрос bo'lyapti. Mana bu eng бюджетный variantchasi mana. Mana shunisi eng бюджетный variantchasi. Eng arzon variantchasi velurlarni ichida eng arzonidan. Keyin mana bu hozirda eng yaxshisidan mana oldi bularda дублерин. Дублерин клеевой emas. Клеевой ligi ham bor, ular arzonroq yuradi. Bunga qaraganda 50 ming arzon yuradi. Mana bu qo'l qoqmada. И mana bu oldi дублерин ligi. Mana mana buni rangi ham bor. Bu lazerni elektro rangi. И mana lazernini oddiy qoqmada, mana бе вышивка lik varianti oddiy qoqmada. Bu ham бюджетный varianti, arzon varianti. Yangam заказ qilmoqchiman deyapsiz-ku, заказ qilib o'tirmang. Mana shu, mana shundan ziyod tikmaydi заказной ingiz. Заказ qilib tiktirganingiz mana shundan ziyod chiqmaydi. Shunday chiqishi mumkin yoki bundan pastroq chiqadi, lekin bunday chiqmaydi. Bundan ziyod chiqmaydi. Marhamat, kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da aloqaga chiqaverasiz.